Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, doda. Va alaykum assalom. Menga bir dona atirgul bergin. Kampirim kasalxonada edi. Tug'ilgan kuni bugun. Hech qaysi tug'ilgan kuni gulsiz o'tmagan bola. Yo'ldan dori darmon olib. Cho'ntagida pul ham qolmabdi, bola. Doda, bizada ham xo'jayinlar bor. Ha, Oddiy sotuvchiman, berolmayman, doda. Voy bolam. Dodamlarga bitta yaxshi gulingdan o'rab ber. Ha? Man beraman pulini. Xolam mani ham duo qilib qo'ysinlar. Mana, doda. Mana, Rahmat, bola. Sog' bo'ling. Nima bo'ldi? Olib bormadingmi gulni xolamga? Dunyodan o'tdi. Ulgurmadim, bola. Rahmat senga, bolam. Rahmat. Voy kampirim, kampirim. Har bir daqiqa g'animat. Ulgurib qoling.